assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari e'tiboringiz markazida futbol vaqti kanali do'stlar bilasizmi ikki ming yigirmanchi yil butun insoniyat uchun judayam og'ir yil bo'ldi pandemiya sababli insoniyat juda katta zarar ko'rdi bu holat tabiiyki futbolga ham o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatdi futbolda muxlislar stadiondan futbolni ko'rish imkoniyatidan mahrum bo'lishdi barchangizga ma'lumki futbolda 2020-yilda juda ham ko'p g'alati voqealar sodir bo'ldi ana endi bu voqealarning eng g'alatisini sizlarga aytib o'taman bilasizmi 2020 yilda avtogollar urish boshqa yillarga nisbatan ko'proq kuzatilibdi ya'ni o'z darvozasiga gol urib qo'yish holati boshqa yillarga nisbatan ikki ming yigirmanchi yilda ko'proq kuzatilibdi men bu mavzuga chuqurroq o'rganib chiqishga harakat qildim va guvohi bo'ldimki haqiqatdan ham ikki ming yigirmanchi yilda avtogollar boshqa yillarga nisbatan ko'proq urilgan ekan men bugun sizlarga ikki ming yigirmanchi yilda urilgan eng chiroyli avtogollar kolleksiyasini havola qilaman agar siz videoni ko'rishga tayyor bo'lsangiz juda judayam qiziqarli bo'lgan gollar kolleksiyasi ya'ni avtogollar kolleksiyasini sizlarga taqdim qilaman qadrli futbol muxlislari o'tgan videoyimizdagi sirli futbolchi Atletico madrid jamoasining tajribali hujumchisi luis Suarez edi. bilasizmi qariyb barcha ishtirokchilarimiz mana shu futbolchining ismini to'g'ri javob berishdi, lekin mana shu 5 ta ishtirokchimiz eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob berishdi. agarda sizning ham kommentariyangiz bizning videolarimizdan joy olishini xohlasangiz mana shu futbolchining kimligini eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bering va keyingi videolarda aynan sizning kommentariyangiz joy olishi mumkin Altyazı ikki ming yigirmanchi yilning fevral oyida fransiyaning ikkinchi divizionida harakat qiluvchi kan hamda grinovli jamoalari to'qnash kelishadi mana shu uchrashuvda grinovli darvozaboni bresli o'z darvozasiga mana shunday g'alati golni urib qo'yadi ko'rib turganingizdek darvozabon to'pni raqib jamoa tomon emas o'z darvozasi tomon shunaqangi uloqtirdiki natijada judayam chiroyli gol hosil bo'ldi to'g'risini aytganda bu golni ko'rib butun dunyo futbol muxlislari hayron qolishgan bo'lsa kerak chunki mana bunday tarzda o'z darvozasiga gol urib qo'yish futbol judayam kam uchraydigan holat ikki ming yigirmanchi yilda o'z darvozasiga gol urib sharmanda bo'lgan yana bir darvozabon bu paraguay chempionatida harakat qiluvchi gustava edi ko'rib turganingizdek ushbu darvozabon o'zini lionel messi yoki bo'lmasam kristiano ronaldoma deb o'yladi shekilli futbolchini aldamoqchi bo'ldi lekin kutilmaganda ushbu darvozabon o'z darvozasiga juda ham g'alati bo'lgan yani golni urib qo'ydi ey Gustavo, sen darvozabonsan, nima qilasan futbolchilarni aldab shunchaki to'pni sheriklaringga uzat bo'ldi va hech qanaqa sharmandalik holatlar bo'lmaydi barchangizga ma'lumki 2020 yilda bo'lishi kerak bo'lgan <imitation> olimpiya o'yinlari 2021 yilga ko'chirildi mana shu olimpiya o'yinlarining saralash o'yinlari doirasida Uruguay hamda braziliya jamoalari to'qnash kelishgandi bu uchrashuv esa biru bir hisobida yakunlangan aslida uruguay jamoasi mana shu uchrashuvda g'alaba qozonayotgan edi ming afsuski uchrashuvning so'nggi daqiqalarida uruguay jamoasining darvozaboni ignasiyo ham qo'pol xatoga yo'l qo'ydi va o'z darvozasiga ajoyib golni urib qo'ydi va yakunda urugvay jamoasi durrangni qayd etishga ya'ni durangga rozi bo'lishga majbur bo'lishdi ko'rib turganingizdek ignatsiyo avvaliga to'pni ushlab oldi lekin nimagadir ushbu topni o'z darvozasiga urib yubordi balki u bu ishni ataylab qilgandir balki qo'pol xatoga yo'l qo'ygandir bunisi bizga qorong'u lekin ignatsio mana shunday avtogolni urdi va 2020 yilda urilgan eng sharmandali gollar reytingidan joy oldi 2020 yilning fevral oyida polsha chempionati doirasida lex hamda krakoviya jamoalari to'qnash kelishdi mana shu uchrashuvda lex jamoasining darvozaboni juda ham g'alati avtogolni o'tkazib yubordi ko'rib turganingizdek himoyachi oddiy tarzda darvozabonga to'pni qaytardi lekin darvozabon juda ham oddiy kelayotgan to'pni to'xtata olmadi va juda ham g'alati bo'lgan avtogolga sababchi bo'ldi to'g'ri gol himoyachining nomiga yozildi lekin bu golga kat katta aybdor va eng katta sababchi darvozabon o'zi Darvozabon to'pni to'xtata olmasa qanday qilib kuchli bo'lgan zarbalarni to'xtatishi mumkin navbatdagi avtogolda esa darvozabon emas balki himoyachining o'zi aybdor hammasi shunday bo'ldi 2020 yilda gollandiya chempionati doirasida psv hamda villi jamoalari to'qnash kelishdi mana shu uchrashuvda villi jamoasining himoyachisi Mike trezer o'z darvozasiga ajoyib tarzda gol urib qo'yishga muvaffaq bo'ldi ko'rib turganingizdek hali darvozabon o'z joyini egallab ulgurmasdan Michael darvozabonga past bermoqchi bo'ldi va uning pasi avtogolga aylanib ketdi Darvozabonda ayib видео хамайп Майкл да. navbatdagi avtogol esa rekord qayd etgan avtogollar sirasiga kiradi chunki ushbu avtogol futbol tarixida eng tez urilgan avtogoldir chunki bu golni urishga tekas jamoasi bor yo'g'i 11 soniyagina vaqt ketkazdi ko'rib turganingizdek meksika chempionatining 3 divizionida tekas hamda Atletico jamoalari to'qnash kelishdi va tekas jamoasi o'yin boshlangandan so'ng faqatgina orqaga pas berishdi ya'ni hujumchilar yarim himoyachilarga yarim himoyachilar himoyachilarga himoyachilar esa darvozabonga, darvozabon esa darvozaning o'ziga pas berdi ko'rib turganingizdek darvozada hech kim yo'q va bu avtogol bilan nihoyalandi bilmadim nega ular bunday yo'l tusishdi lekin juda ham g'aroyib va juda ham tez urilgan avtogolga mualliflik qilishdi tasavvur qilyapsizmi 2020 yilning o'zida portugaliya chempionatida ham xuddi meksika chempionatida urilgan golning egzagi urildi ya'ni sporting hamda almeriya jamoalarining yoshlar jamoalari o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvda almeriya jamoalari faqatgina orqaga pas berishdi va 13 soniya davomida gol urishga muvaffaq bo'lishdi xuddi meksika chempionatida urilgan golning o'zginasi faqatgina bu yerda 13 soniya vaqt sarflashdi va oxirida darvozabon pas bermadi shunchaki darvozabon to'pnip to'xtata olmadi va portugaliya chempionatida ham meksika chempionatida urilgan golning egzaga urilgan 2020 yilning fevral oyida Lyon hamda PSG jamoalari o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvda kiritilgan mana bu avtogolni juda ham ko'pchilik futbol muxlislari yaxshi bilishsa kerak bu gol juda ham g'alati tarzda urilgan xuddiki Lyon jamoasi futbolchilari draksler bilan bir jamoa safida o'ynayotgan futbolchilarga o'xshaydi ko'rib turganingizdek birinchi ular to'pni drakslerga qaytarib berishdi ikkinchi safar esa ular shunchaki to'pni darvozaga joylab qo'yishdi va ajoyib tarzda gol urishga muvaffaq bo'ldi bu gol 2 yigirmanchi yilning eng shov shuvli va eng g'alati gollardan bo'lgani hech kimga sir emas ikki ming yigirmanchi yilda ukraina chempionatida ham juda ham g'alati avtogol qayd etilgan dinamo kiyevning yoshlari hamda minaya jamoasining yoshlari o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvda dinamo kiyevning hujumchisi ajoyib tarzda futbolchilarni dog'da qoldirdi va golli pasni uzatdi lekin uning golli pasini dinamo kiyevning futbolchilari emas balki minaya jamoasining futbolchisi ajoyib tarzda golga aylantirdi menimcha bu yerda minaya jamoasining futbolchisi shunchaki shirin xayol surayotgandi va kutilmaganda uning boshiga to'p tegdi va ajoyib tarzda avtogol qayd etildi 2020 yilning eng chiroyli avtogolini rossiya chempionati vakillari urishdi ya'ni 2020 yilda sochi hamda spartak jamoasi to'qnash kelgan uchrashuvda spartak jamoasining futbolchisi mana bunday tarzda ajoyib avtogol urishga muvaffaq bo'ldi bunday golni urishni hattoki hujumchilar ham orzu qiladi menimcha oliver jirining goliga juda ham o'xshab ketadi lekin bu yerda spartak jamoasi futbolchisi o'z darvozasiga qarata urmoqda lekin bu gol juda ham chiroyli bo'lgani bilan juda ham alamli bo'lsa kerak chunki sen bunday chiroyli golni boraqib jamoa darvozasiga emas balki o'z jamoangni darvozasiga urmoqdasan qadrli futbol muxlislari guvohi bo'lganingizdek ikki ming yigirmanchi yilda qariyb barcha chempionatlarda avtogollar fantastik tarzda urilgan o'ylaymanki tanlangan mavzu va video sizlarga manzur bo'ldi keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling